siz tasvirda ko'rib turgan siornis alivasius ya'ni zaytun rang jungli pashshatutari janubi sharqiy osiyo mamlakatlarida keng tarqalgan bu qushcha bir qator turlarni o'zida jamlagan jungli pashshatutarlari oilasiga mansub bo'lib eng chiroyli ovozga ega sayroqlardan biridir hajmi eritakus rubekula lal qushdan ozgina kattaroq tumshug'i sezilarli darajada keng u asosan yumshoq qanotli hasharotlar bilan oziqlanadi sikatan rimba xona sharoitiga tez moslashgani va go'zal ovozi uchun janubi sharqiy osiyoda sevib boqiladi ayniqsa indoneziyada uning ishqibozlari judayam ko'p darvoqe hozirda mening uyimda ham bir bosh sekatan rimba yashaydi va u eng sevimli qushlarimdan biridir bu sehrli qushchani boqishimga sababkor inson do'stimiz shavkat aka ahmadjonovga shu fursatdan foydalanib kattakon rahmat aytaman azizlar bugungi lavhamizda toshkentlik xushsevar do'stimiz doniyor mirkomilov parvarishlayotgan sikatan rimbani tinglab tomosha qilishingiz mumkin ishonamanki xushxon qushcha sizga albatta yoqadi